Ana tilim. Samarqanddan Bobur ketarkan. Dilda bo'g'ib hasrat sasini. Olib ketdi ona yurtidan turkiy tilim. Birgina seni. Mashrabmas, sen osilding dorga. Nodiramas, sensan so'yilgan hoziqning mas sening ey tilim boshing ayru ko'zing o'yilgan. Ammo dushman o'ldirgan botir tirilgandek yana qasosga mangu borsan va mangu qodir to'ldirmoqqa yerni ovozga vatan uchun baxsh etib jonni kechib olov kirib daryoga farzandlaring to'kkan xor qonni shimirding sen o'xshab giyohga ona tilim Ona tilim, omon bo'lmangu. Sen borsang-ki men ham o'lmayman, tildan qolsam seni Oybekdan, men ko'zlarim bilan so'ylayman. Ona tilim.